Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, qadrli kanalimiz a'zolari, hamda bizni kuzatib borayotgan musofir yurtda yurgan yurtdoshlarimiz, qadrli vatandoshlarimiz, do'stlarim. Do'stlar, mana bugun videoroligimizda mana shu paytgacha qo'yib borayotgan jamiki videoroligimizga o'ylaymanki, sizlar uchun bir qiziqarli bir ma'lumotlar, yangiliklarni sizlarga ulashib kelyapmiz, do'stlar. Bugungi videoroligimiz ham o'ylaymanki, sizlar uchun bir eng bir polezni hamda bir ma'lumot videorolik bo'ladi deb o'ylayman, do'stlar. Do'stlar, bugungi videoroligimizda aynan mana hozirgi kunda Sankt-Peterburg shahridan bizni shu kuzatib borayotgan do'stlarimiz avia biletlar olib, ya'ni O'zbekistonga ketish haqida, ya'ni ma'lumotlarga ega bo'ladilar. Hozir mana shu videorolikda batafsil sizlarga ko'rsatib o'taman, do'stlar. Aynan mana shu iyun oyidan iyul oyigacha reyslar necha puldan bo'layapti, hamda mana shu bizda Anvar akamiz, ya'ni Anvar Lines kompaniyasida hozir mana shu biletlarga eng yaxshi bir eng qulay skidkalar ketayapti, do'stlar. Hozir mana shu videorolikimizni davomida o'zlaringiz ko'rib guvohi bo'lasizlar. Juda ham arzon narxlarda Sankt-Peterburg shahridan O'zbekistonning turli viloyatlariga avia qatnovlar, reyslar yo'lga qo'yilgan, do'stlar. Mana shu videorolikda batafsil mana shu ko'rib borsalaringiz ma'lumotlarni berib o'tganmiz, do'stlarim. Endi do'stlar, mana sizlarga aytib o'tirgan bo'lsam, yana dalshi mana shu Sankt-Peterburg shahrida polni mana shu xabaringiz bo'lsa, ketish oldi o'sha koronavirusga qarshi nima deydi, ana analiz topshirilishi kerak. O'shalarni ham polni shu akamizni o'zlari sizlarga yo'lroq ko'rsatib, ma'lumot berib, yordam berib, o'zlari shu aeroportda o'zidan sizlarni kuzatib yuboradilar, do'stlar. Mana shu videorolikda yana qaytib aytadigan bo'lsam, batafsil ko'rsalaringiz, bagajga necha kilo yuk можно, masalan, olib borsa bo'ladi va sabo, ya'ni o'zlaringiz bilan necha kilo yuk bilan olib o'tsalaringiz bo'ladi. Hammasi batafsil mana shu videorolikimizda ko'rsatib o'tilgan, do'stlar. Harakat qilamiz, do'stlar. Bundan buyog'iga ham sizlar uchun bir eng kerakli ma'lumotlarni yangi ish o'rinlarida, vakansiyalarda sizlarga taqdim etib borishga harakat qilamiz, do'stlar. Kanalimizda agar yangi bo'lsangiz, obязательно mana shu qo'yib borayotgan videoroliklarimizga bittadan like tugmasini bosib, hamda kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Sizlar uchun eng bir polezni, eng bir kerakli ma'lumotlarni ulashib borishga, do'stlarim, harakat qilamiz. Yangi videoroliklarga ko'rishguncha, xayr, do'stlarim. Sog' salomat bo'lingizlar, o'zlaringizni asranglar. Nasib xudo xohlasa, yangi videoroliklarga albatta sizlar bilan ko'rishamiz, do'stlar. Endi hozir, do'stlar, videorolikni davomida ko'rasizlar. O'zim mana shu telefonimni o'zidan obzor qilib, ya'ni Telegram orqali, Telegram lichkamga o'sha akamiz o'zlari tashlagan edilar biletlarni, narxlarini o'sha telefonni o'zidan obzor videorolik qilib sizlarga ko'rsataman. Batafsil ma'lumotlarga ega bo'lasizlar. Hamda mana shu murojaat uchun telefon raqamlarda opisaniyada va kommentariyada qoldiraman, do'stlar. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin, do'stlar. Rahmat, ko'rishguncha sog' salomat bo'lingizlar, do'stlar. Assalomu alaykum, yana bir bor hurmatli yurtdoshlar. Mana hozir Telegram lichkamga kirdim. Mana ko'rib guvohi bo'lib turganlaringizdek, mana aksiyalar ketyapti Anvar Lines kompaniyasida, do'stlar. Mana hozir ko'rib turganlaringizdek, Sankt-Peterburg, Samarqand hamda Sankt-Peterburg qarshi, Sankt-Peterburg Navoiy bu aviamenlardagi barcha, ya'ni ko'rsatilgan reyslar faqat Sankt-Peterburg shahridan O'zbekistonning turli viloyatlariga yo'naltirilgan, do'stlar. Bemalol hammasi ishonchli, mana ko'rib o'zlaringizga to'g'ri kelgan, ya'ni mos kelgan tarif bo'yicha, ya'ni narx tomonlama hamda o'zlaringizni yaqin viloyatlaringiz bo'yicha biletlarni sotib olish imkoniyatlaringiz mavjud, do'stlar. Mana har bitta reysga alohida bagaj, kilo yuklari hamda bilet narxlari va sana uchish, nima deydi, O'zbekistonga uchish vaqtlari ko'rsatilgan, do'stlar. Mana hozir, do'stlar, bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Mana sekinlik bilan tepaga chiqarib, keyinlarni ko'rsatib boryapman. Mana, do'stlar, videolavhamizga boshida aytib o'tganimizdek, mana COVID-19 testlarini qilib beramiz. Adelni zakaz olaman, firma bor, 100% ishonchli deb akamizni o'zlari yozib qoldirganlar. Hammasi mana ishonchli, do'stlar. Mana pastda telefon raqamlari bor, telefon raqamlariga bemalol telefon qilishingiz mumkin. Aynan mana shu telefon raqamlarni opisaniyada hamda kommentariyada ham qoldiraman, do'stlar. O'zlaringiz mana shu nomerlar orqali telefon qilishlaringiz mumkin, do'stlar. Mana sekinlik bilan yana ko'rsatishim mumkin deb.
rahbariga. Ko'rib o'zlaringiz guvohi bo'lyapsizlar do'stlar. Mazkur bo'lsa keyingi videoroliklarimizga ham organizatorni har oyda O'zbekistondan Rossiya hududiga kelish va Rossiya hududidan O'zbekistonga ketish biletlarini ham yangi biletlarda chiqarib boramiz do'stlar, yangi biletlarda. Barchangizga yaxshi kayfiyat tilagan holda do'stlar, bugungi videoroligimizga yakun yasaymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'lingizlar.